Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Hammaga xayrli kun, ro'za Ramazonlar muborak bo'lsin. Mana bugun 7-mart, navbatdagi kuxonniy mebelimizni Xorazm viloyati Gurlan tumani Elsher akamiznikiga o'rnatdik. Elsher akamiz Rossiyadan turib onlayn 8-martga ayollarına podarka etdi. Xudo xolasa, hammaga shunday sifatli kuxonniy mebellar olishlar nasib etsin. Materialimiz shu yerdagidek inox glянцевый bo'ladi, material eng zo'ri. Qullablarimiz vakuumli, korobkalarimiz 100% yevroga terilgan. Stoleshnisalarimiz ham yaxshi stoleshnisalardan bo'ladi. Plintuslarimizni qo'yib berdik, shunday deb kafeli kiyinaveradi. Moykasi to'maloq zakaznoy bo'ldi. 4 tane tortma tushib katta etib. Telefon nomerlarimiz 99 084 97 98 murojaat qilaverasizlar, tanlovda adashmanglar.